Mana juda chiroyli kumush uzuk, браслет. Qiziqayotganlar bo'lsa, kommentariyada qoldirishinglar mumkin. Bemalol kommentariyada qoldirishinglar mumkin. Qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol kommentariyada qoldiringlar. Juda ham chiroyli uzuk, zirek va braslet mana juda ham chiroyli. Bu haqiqatdan o'zimni kumushlarim, o'zimni uzugim, ziragim, brasletim. Hammasi mana shu o'zimniki. Zirek, uzuk, braslet. Kim qiziqsa, kommentariyimda yozishi mumkin. O'zimniki bu. Pul kerakli uchun mana shu narsani qo'yyapman, chunki juda ham pul kerak menga va shuni yaxshiroq, qimmatroq narxda sotmoqchiman. Hozircha sizlar bilan xayrlashib qolaman. Yana ko'rishguncha, Azimova Nazokat. Chunki bu o'zimniki, shaxsiy o'zimniki, pul kerakli uchun shuni sotmoqchiman. Hozircha esa xayr.